Yo'g'i, men bu joyni aytgancha. Ha, qoching men joyimdan, turing, turing. Bo'ling, bo'ling, bo'ling. Ey, qaydana. Ay, yo'q, oyijon, nokuzatib yuboring. Bakırmayın, uz urnumda oturuyor gelsin. Turuyor neyse. Bala maşın asar kötü. Yukarı uğra pikir uğra. Arkası. Ha, ama şunu. Bizning odatlardan biri kelinning oila a'zolariga choy uzatishi. Bu orqali kelinimiz oila a'zolariga nisbatan o'z hurmatini ko'rsatadi. Unutmang. Choy piyolani yarimgacha to'ldirib suziladi. Oxirgacha emas. Ey, kuyov bola. Choydan quying. To'ldirib-to'ldirib quying. Kam-kam quymang tag'in. Ey, 3-chi marta choy qo'yishim. Undan ko'ra stakanda ichsanglar bo'lmaydimi? Ey, juda ko'p choy icharkansiz. Undan ko'ra shu choyni edi, yoningizga ola qoling. Choydan quying. Ey, choydan quying debapman. Yo, choydan quying debapman. Nonushta vaqtida iloji boricha kam gap bo'ling. Chunki bu sizni odobingizni ko'rsatadi. Gapirmaysizlarmi? Zirkib ketdi-yu odam. E, gapdan olinglar-chi. Xo'sh, nima gaplar? Xullas, oyijon. Bolalar bilan shunaqa bo'ldi. Rasa kuldi. Zo'r latifa bor. Eshitinglar, qaynona haqida. Ha, mayli, mayli, mayli. Turmush erlar haqida. Bo'ldi, Bahor, kamroq gapirgan, ko'rasan, choy ichamiz. Xo'p, xo'p, bo'pti. Ko'p gapirmayman. Mana. Gapirmasam yorilib ketar kabi. Oyijon, kecha shunaqa ishlar bo'ldi-da. Bahor, yana choy quyib ol. Xo'p bo'ladi, dadajon. Nonushta yakunida uyning yoshi ulug'i duo o'qimaguncha dasturxon boshidan turib ketmang. Qani, bolalar, ilohim. Voy, to'xtab turing, to'xtab turing. Dugonamga telefon qilaman degandim. Hozir kelaman. Eh, ona, pataqa qiling endi, turib ketaylik endi. Choy, choy dedinglar, hamma narsa yeb bo'ldi dedinglar. Nima endi, ertaga ham qolish kerak. Ilohim. Kim oxirida tursa, o'sha yig'ishtiradi. Ha, bugun endi shuncha narsalarni yedinglar. Men pishirdim. Ertaga kim navbati? Qarmoq. Qarmoq. Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Bahora Arslon bor. Sizlarga yana bugun bir ikkita maslahatlar berib o'taman. Aziz kelinjonlar, maktab vaqti boshlandi. Mas'uliyatli bo'ling. Farzandingizni maktabga kech qolishiga yo'l qo'ymang. O'zingiz maxliroq uyg'oning. Oyi, turing. Voy, xudoyim. 6-da dadangni kuzatdim. 7-da dodangni kuzatdim. 8-da seni. Oya, turing, turing. Ha, mayli, o'zim ketaman. Oyijon, nonushta tayyor. Men ketdim. Oyoyga kelib qoldim, soat 9 bo'pti. Voy, qanaqa qissa? Men senga aytdim, ertalab turgin deb.
Aminaxon! Aminaxon! Qo'rqmaycha. Voy xudoga shukr, ertalab turibsan. Oyi turing, hozir kechib qolsam ustozim urush beradi. Ey, nimaga urishar ekan, ha? Urushib ko'rsa, tashlayman. Turing. Oyi? Ustozim aytgan edilar, darsi bo'lmaydi, kechga qolmaydi deganlar. Ha? Ustozingiz darsini bo'lmaysiz, lekin meni uyqumida bo'lasiz, ha? Ey, ustozing aytgan, onangning uyqusini bo'lmagin, darsni bo'lgin deb. Bor. Aminaxon, tura qol qizim, darsga bor. Ki o'qituvchingda darsini bo'lamiz. Bu yaxshi odat emas. Qani bola? Farzandingizni ertalabdan kayfiyatini buzmang. Chunki uni kuni qanday boshlansa, shunday davom etadi. Iloji boricha farzandingizni kayfiyatini ko'taring va uni ilhomlantiring. Qanaqa qilsan? Shuni ham eplab icha olmaysanmi? Oyi, men necha dab ketasiz? Savol bermagin. Xuddi adangni o'zisan, quyib qo'ygandek, sira kopiyasan. Hech qaysing menga o'xshamadilaring. Ey adas, ha, nima buncha baqirasan? Nima buncha baqirasan? Nima, men cho'rimanmi sizga? O'zingiz toping, kerak bo'lsa o'zingiz qiling, xo'pmi? Bolani oldida gapiraverma, bu kichkina emas. Qizim, dadangni yangi paydo bo'lgan. Ey, menga qara, qanaqa qissana? Men maktabda o'qib yurgan paytim 2 ta kundaligim bo'lardi. Bittasiga 2 olardim, bittasiga 5. Ana 5 olgan kundaligim o'zim qo'yardim 5 lan. Xo'pmi? Nima, menga bir o'xshamaysan? Yaxshi ham menga o'xshab bir o'zgina senga chiroyim o'tgan. Yaxshi ham bir adangga o'xshamagansan. Qara qilib sani erga berardim keyin. O, menga qara. Agar yana 2 olsang, kalta kiysan. Tushundingmi? Kalta kiysan. Menga qara. Masalan, men shunaqa zo'r o'qiganman. Jismoniy tarbiyadan, musiqadan, mehnatdan 5 olganman xarda. Turishingni qara. Qaysidan 5 olding? Ha? Qaysidan 5 olding? Oyes, aytgan edingiz-ku, mehnat, musiqa, jismoniy tarbiyadan dars o'tmagan edi-ku? Voy, qachon aytganman? U uxlayotganimda tushimga kirgani uchun aytgandirman. Har doim domlam bo'lgan, tushundingmi? Yaxshi bo'lib olib, gap qaytarishini qaranglar. Kimdan o'rganding? O'qituvching o'rgatgan. Voy bola, qo'y, hech narsa qilmaydi, o'zim arz qilaman. Sen kitoblaringni olgin, darslaringni tayyorladingmi? Ha. Bor maktabingga. Kech qolmagin. Vay asal bolam, ey. Farzandingiz yaxshi o'qishi uchun unga ko'maklashing. Iloji boricha har kuni uy vazifalarini tekshirib turing. Oyi, bugun darsimni tayyorlagan edim, tekshirib ko'rasizmi? Qoch. Bugun juda ham charchaganman. Jerini yugurishini qara. Menga qara, darsingni tayyorlaganmisan? Ha. Alo? Ha? Ha, o'qituvchisi? Voy, nima dars qilmaydi? Har kun dars qilyapti. O'zim tekshiryapman. Ha? Ha, xo'p. Menga qara, darsingni qilyapsanmi? Ha, qildim. Menga qarang, nima men darslarni tekshirishim kerak? Siz nima qilasiz? O'zingiz tekshiring. Men ishli odamman, bandman. Hoy, menga qarang. Sizni birinchidan qizim yoqtirmaydi. Tushundingizmi? O'shaning uchun dars qilmaydi. Xo'pmi? O'sholmoni qalay bopladim. Zo'r. Menga qarang. Namuncha telefon qilasiz, hatto erim ham uncha telefon qilmaydi. Qilmaydi dars, bo'ldi. Ye. Qanaqa yurardi o'qituvchi? Tulkiga o'xshaydi o'zi. O'tir. Voy, menga qara. Umuman xafa bo'lmagin. Umuman dars qilmagin, o'qimagin. 18 yoshingda erga berib yuboraman. Ana pishiriq, mishiriqlarga o'qiysan, bo'ldi. Ona qiz bo'lasan-da, qizim. Voy, oy, multik boshlandi. Qanaqa multfilm bola? Uyga vazifalar. Assalomu alaykum. Bugun aziz qizlarimizga bir ikkita maslahat berib o'taman. Uchrashuvdan so'ng
hiç kaçan yigit kişiye birinci bulup qo'ng'iroq qilmang. Vay vay, olup durganmadiz, bitti de ko'tardingiz ha? Ma, intizorman, tanimadiz mi? Kecha xolingiz bilan chiquvdingiz oldimga. Alo, ana uchrashuvdan bir kun o'tdi-de, javobini aytvorasizlarmi? Oy gitti gülü, bir kum otik gitti, o canın çaliyim aslı indi. Ala bi? Mekani, üge bar kovarayın dedim, kovarmadiyiz çöktü. Kovarmadiyiz, tinçliyim mi? Yo, yokmadığım mı? Siz soğucu yönetiyiz mi? Bize soğucu yönetiyiz mi? Toy kününün onaka çözmeydi de indi. Aytin, aytin. Soğucuyla kebi atıptı. Eğer hazır cevabını aytmasayla, gaplashmayman siz bilan. Sherzodaga kecha uchrashgan bolam shunaqa xunuk ekan. Voy, men sizga telefon qo'yardimmi? Xayr. Boriga barakadan siz Cobalt avtomobilini yutib oldingiz. Hazillashdim. Nima bo'ldi javobi? Rahmat, yaxshi yetib oldim, Xudoga shukr. Ana bugun dugonam to'y bor edi. Borsam maylimi? Dadasi. Da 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 da. Yaxshi ko'rib qoldim da. Ha, mamma, nima bo'ldi javobi? Net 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 net. Sen bo'lma, sen boshqasi. Agar uzib olsanglar, brilliant ko'zli uzib olinglar, xo'pmi? Alo. Alo. Qo'yib qo'ydim, ha? Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Yo'q, ko'cha dedim, dugonamni kutvatdim. Ota-onam nima desa shu. Aziz qizlar, g'ibatlarga ishonmang. Aksincha, oilangizni saqlab qolishga harakat qiling. Oila bu muqaddas. Intizor, sani yering kecha bitta qiz bilan ko'rishibdi. Rostdanmi? Ha. Men bilardim shunaqa qilishini. Voy, eshitdingmi? Sani yering kecha bitta qiz bilan ko'rishibdi. Nima deding? Ha. U menga xiyonat qildimi? Voy, endi men nima qilaman? U meni sevmaydi. Endi men u bilan ajrashaman. Meni sevmaydi. Birovni ustida intizor. Endi u bilan ajrashaman. Endi nima qilaman? Bolalarimga telefon qilaman. Alo? Abbos, kiyimlaringni yig. Buvingnikiga ketamiz. Sezudim, o'sha qiz bilan yuribsizmi hali? Yoningizdami, telefonni beringchi. Ha, sezudim. Uyga bugun umuman kelmay, tushundingizmi? Oyjon, o'g'lingiz bitta qiz bilan yuribdi ekan. U qizni sevar ekan, eshitishimcha juda ham chiroyli ekan. Qanaqaligini aytmadim-ku. Alo, oyjon, yaxshimisiz? Mana hozir erimga ham gapirdim, qaynonamga ham gapirdim. Xullas, erim 5ta qiz bilan yurib ketibdi. Ha, endi bittasi bilan yurgan 5tasi bilan ham yuradi. Ha, ha, o'tiramiz. Esingizdami, birinchi ko'rishganimiz? U ko'zlar senga hech qachon xiyonat qilmayman degan ko'zlar edi. Endichi, u ko'zlar menga begona. Menga qaramaydi. Qandaydir chiroyli qizlarga qaraydi. Nima qilay, ayting? Ayt, seni qancha o'zgardim izlay. Intizor, eringni kecha boshqa bir qiz bilan ko'rib qolishibdi. Nima ekan? Borib hozir basharasini buzib kelaman men. Sen shoti to'lab tur, hozir kelaman. Ha, nima bo'ldi? Ablah, taomadi hali ham. Ay. Intizor, kecha eringni bitta qiz bilan ko'rishibdi. Kecha kun bo'yi uyda edilar-ku, bo'lmagan gapdir. Mani erim unaqa emas. Hozir telefon qilib ko'raman, xo'p? Intizor, ering kecha bitta qiz bilan ko'rishibdi. Yo'q, erim meni sevadi va men erimga ishonaman.
Assalomu alaykum. Bu kelinlar maktabi ko'rsatuvi va sizlar bilan Bahora Arslonova. Qaysi yilingiz mehmon bo'lib kelganda, uni albatta yorug' yuz va yaxshi kayfiyat ila kutib oling. Assalomu alaykum, janaya. Sen yetishmay turding. Voy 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 voy. Janaya. O, kelayi. Qaynisinim kepti. Uyda hech kim yo'q edi. Hoy, ocha qoling, kelayi. Hoy. Kelayi. Chap, gapirma qizim. Uyda hech kim yo'q deb o'ylasan. Kim bor? Assalomu alaykum, kelayi, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Insofingiz bormi? Kevrasiz, kevrasiz. Uyingiz yo'qmi sizni? Bolangizni ham olib kelyapsiz mana. Voy. Nima degan gap bu? Tovba. Assalomu alaykum, kelayi. Va alaykum assalom. Yana mana oyijonim bilan g'ibatim qilgani keldingizmi? Voy. Assalomu alaykum, kelayi. Yaxshimisiz? Bilasizmi, men hozir o'zingizga so'z berdim. Sizlar bilan gaplashmayman deb. Bilasizmi shu? Xo'p. Mana, mana men hozir nima qildim? O'zi ketib qoldi. Men aybdormanmi yana? Yana men aybdorman, yana kelin aybdor. Assalomu alaykum, kelay. Yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Qarang, sumkangizni ochib oling. Oching, oching. Voy, voy, xo'p, xo'p. Chiqayotganingizni ham xuddi shunaqa tekshirib chiqaman. Marhamat. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kelinglar, kelinglar, marhamat. Oyi. Hol ahvol so'rash jarayonida ehtiroslarga berilmang. Qayinsinglingiz nimaga kelganligini bilmay turib fikr bildirmang. Voy, kelayi, sog'inib turgandirsiz bizga. Voy, rosa sog'inib turgandim. Ko'zim uchib turgandi, mannaqa bo'lib. Qaysi shamol uchirdi? Shpionlik shamoli uchirdimi? Shpion. Assalomu alaykum, kelayi. Maqsadga o't. Yaman zahar ekansiz, ha? Voy, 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 buni gapirish qara. Voy, onasi yo'q shirkan bu. Qo'sh endi ko'rganini qiladi. Voy, buni zaharligini qaranglar. Voy, menga gapirganini qaranglar. Voy, dod sharmanda. Haligi kenayi. Ko'ligimni bermayman. Kenayi. Akizni puli yo'q. Kenayi. Akizga nobodo men haqimda nimadir degan bo'lsangiz, o'zingizdan ko'ring. Xuddi men bilmayman nimaga kelganingiz, ha? Kelay, yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, yaxshi. Voy, kelganingiz yaxshi bo'pti. Borolmayotganimizga rosa xijolat bo'lib o'tirganingiz. O'zingiz yaxshimisizlar? Qaynsinglingiz bilan har doim samimiy bo'ling. Maslahatlar so'raganida qo'lingizdan kelgancha maslahat bering. Voy, nega kayfiyatingiz yo'q? Voy, shu desangiz kichkinamizga sovchilar kelishayotdi. Voy, rosa yaxshi bo'pti. Hal qilay bittasidan qutuladigan bo'lma. Ha, nihoyat kichkiniligim sovchi keladigan bo'pti. Men erga tiyolmaydi deb o'ylagandim, bilasizmi? Duolarim Xudoga yetib boribdi. Mana qarang, u ham har kun kelib, nervimga tegmaydimi keyin? Iltimos, keladigan bo'lsanglar ham bittada kelmanglar. Kelmagandan kelinglar, xo'p. Bittasi hayronman. Uyalmadingiz-a qizingizni yetalab kelishga? Bet, bet, bet qolmagan-a hozir. Hozir hammasi yaxshi. Qizim yaxshi o'qiyapti. Institutga beramiz. Institutni bitirgandan keyin erga beramiz, ha, ona qizim. Voy, institutni o'qib nima qiladi? Mana misolchun men maktabni bitirib shartta erga tegib olganman. Yer choy chiqqanda yerga tegish kerak. O'qib nima qiladi? Mana siz o'qidingiz. Foydasi nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Har kun kelasiz. To'g'ri aytasiz. Mana kelajakda qizingizni o'qiting. Institutdan keyin erga teguradi. Mana men ham institutni bitirib erga teganman. Xudoga shukr, baxtimga akangizdek yaxshi inson uchradi. Rahmat, kelayi.